Free Firechi bolalar, yaxshimisizlar, ishlari yaxshimi? Sizlar uchun bitta top cheat topib qo'ydik. Qanaqa cheat deb o'ylashinglar mumkin. Masala cheat. Chunki u cheat juda ham yaxshi cheat, chunki u cheksiz almos. Почти o'g'il bolalarni, qizlarni, Free Firechilarni tushiga ham kirmagan cheat u. Uni скачать qilish juda ham oson. Shuning uchun u judayam umuman, nima desam ekan, ban bermaydi akkauntinglarga. Faqat uning uchun Free Fire Maxinglar bo'lsa, o'chirib tashlanglar. Free Fire Maxinglar bo'lsa, bo'lmaydi. Shuning uchun Instagram obuna, комментарий, Telegram kerak emas, chunki ko'p bolalarga Telegram bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun, bolalar, man sizlarga прямой Google Chromedan qilishni o'rgataman. Unda ketdi, bolalar. U cheatni ismi, xullas, Free Fire Max emas. Free Fire Maxinglar bo'lsa, o'chirib tashlanglar, yana o'sha gapim. Aha, uni ikkinchi videoda chiqaraman. Uning uchun bir qancha like? 10 mingta, 10 mingta ko'p endi. Shu videodan roppa rosa 10 ta like va 5 ta obunachi kelsa, man sizlarga ko'rsataman u videoni. U cheat cheksiz almos. Cheksiz almos, o'zim IDlar, u parol marol kerak emas. Shunchaki manga, как бы, nima desam ekan, IDlarni yozib qoldirasizlar kommentariyada. ID shuni yoki nicklarni yozib qoldirasizlar Free Fire'da. O'zimiz man sizlarga друзья tashlayman albatta cheksiz almosni. Unda nima bo'ladi? Cheksiz almos ozgina, cheksiz almos bo'lmaydi. Cheksiz almosni o'zi bo'lmaydi. Nafaqat cheksiz almos. U yerda judayam ko'p skinlar bo'ladi. Оружия lar bo'ladi. Hammasi 8, 7 full bo'ladi. Hammasi. Ishonmasanglar, men o'zim ham qilib ko'rganman. Если что, ko'rsataman, bolalar o'zinglarga. U judayam bir, nima desam ekan, как бы, u cheatni qilish uchun bizga kerak bo'ladi Google или Chrome. Farqi yo'q. Ну, Chromedan qilsanglar yaxshiroq. U cheat betadan boshlanadi. Как бы ismi beta. Betadan скачать qilib o'tirmanglar, chunki men sizlarga ссылка tashlab qo'yaman desam, ishonmanglar. Shuning uchun bu albatta hazil. Hazillashaman, bolalar. Betadan u скачать qilib va boshqa demanglar unaqa. Bolalar, shuning uchun u beta ma'qul kerak emas sizlarga. Shuning uchun, bolalar, birgalikda ketamiz, ikkalamiz emas. Ну, sizlar menga IDlarni topshirib qo'yishinglar kerak. Shuning uchun men sizlarga bitta programma tashlab qo'yaman. Yoki IDlarni olib tashlasanglar menga, men o'zim sizlarni o'rninglarga IDlarni qilib qo'yib, sizlarga qilib qo'yaman. U cheatni ismi nima? Free Fire Maxinglar bo'lsa, iltimos, bolalar, o'chirib tashlanglar. Free Fire'ni o'zi bo'lsa, qo'yaveringlar, mayli, kerak emas. И keyin u скачать bo'ladi. Gosdan ochinglar, iltimos. Google akkauntdan ochmanglar, Google akkauntdan ochinglar, chunki